ki? Oyimle to'yimizga rozi bo'larmikinlar? Taqa o'tirma. Atam kirib ketdilar-yu. To'yimizga sirrasi ruxsatini olib chiqadilar. Sen birga bo'lamiz, sevgilim. Endi noto'g'ri tushunmay qulchilikka keldim. Haligi ayolingiz kelmadilarmi? Ayyo, ayolim o'tib ketganiga ancha yil bo'lgan. Shu bolaga o'zim otaman, olaman. Endi farzandingiz uchun hamma narsaga tayyor bo'larkansiz. Sizni gapirmang. Men ham yolg'izman. Yolg'iz farzand o'stirish juda ham qiyin ekan. O'tib ketganmilar. Va yomon ham yaxshi ish bo'lmapti. Mayli, siqilmang, siqilmang. Chota kech qolib ketishdi. Qani, yuring, etish kerak bulaga. Nima bo'ldi, aza? Toy bo'ladigan bo'ldi. Ey, salan toy emas, bizani toy bo'ladigan bo'ldi. Voy, voy, aza, anglab biz bir-birimizni sevamiz-ku. Ey, siringdan tort qo'lingni. Mahalla kuy uyat bo'ladi. Oyi, siz nima dirding? Adi nima desalar shu qizim? Voy!